Assalomu alaykum. Efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvi. Tanishing bugun dasturimizda. Yod g'oyalar ta'siriga tushganlar haqida lavha. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i sayyor qabul o'tkazdi. Samokatda harakatlanishning ham tartibi bor. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati yod g'oyalar ta'siriga tushganlar haqida ma'lumot beradi. Ilk lavhalarimiz shu haqda. Aziz Bahrom Qobiljonovich 1982 yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilasi bilan ajrashgan. 2 nafar farzandi bor. Ijtimoiy tarmoqlar orqali dini ekstremistik g'oyalarga asoslangan manbalarni tarqatib kelgan. 2023 yil may oyida huquq tartibot organlari xodimlari tomonidan Indoneziya davlatidan O'zbekistonga deportatsiya qilingan. Misr davlatiga pul topish uchun ketgan edim. Dini tushunchalardagi darsidagi mana bordim, shu Muzaffar aka degan Tojik domla deyishar ekan, shu Tojik domlaniga borib, shu darsni olib kelgan, Turkiyaga borsa Samarqanddagi tanishtirib qo'yamiz, ishlaringiz yaxshi bo'ladi deb tushuntirishgan edi. Ularni oldiga Turkiyaga bordim, shu ishlab yurdim. Bahrom Azizov dini ekstremistik tashkilotlar a'zolari Tohir Yo'ldosh, Abdulloh Buxoriy va boshqa shaxslarning dini mazmundagi ma'ruzalari va nashidalarini o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga joylab kelgan. Bu bilan u jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish orqali boshqa fuqarolar orasida targ'ibot ishlarini amalga oshirgan. Oldim o'rgansa, mana shu ham hozir qilib berishyapti-ku. Qorilar mana bor, boshqa bor, ilm ahli bor bo'tdi ham. Oldim bo'tdi o'rgansin, solishtirsin oldi. Mana xato emas, o'sha solishtirmasan turib, ko'r-ko'rona bu ishlarda borib o'shalarga quloq solganim. Uydirma, kimdirlar sizdan foydalanish uchun bu narsaga to'g'rilanayotganini tushunib qolgangina odam to'xtaydi bu narsada. Men bitta qancha yaqinlaringiz qolib ketadi, boshqa qilib ketadi. Tinch hayotingiz buziladi. Ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri narsani, kelgan narsani patilitsa qilib, layk bosurganman. U hammasi uydirma narsa. Meni kechirishingizni, jamiyatga qo'shilib ketishga, tinch hayotga chiqib olishga imkon berishingizdan so'rayman. Afsusdaman. Ayni damda Aziz Bahromga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-qismi G bandiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Tohirjonov Hasan Nodirjon o'g'li 1995 yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilali, 2 nafar farzandi bor. 2021 yilda dini ekstremistik oqimlar ta'sirida Turkiya davlati orqali Suriyaga o'tib, terrorchi tashkilotlar safiga borib qo'shiladi. 2022 yilda terrorchi guruhlar ta'zikidan qochib Turkiyaga o'tgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan O'zbekistonga deportatsiya qilingan. Asosiy sababi ularning g'oyalari. Asosiy g'oyasi yomonlash. Ya'ni yomonlash bilan odamlarni o'ziga jalb qilish. Ya'ni shaxs, ya'ni bir domla yoki imomni yomonlab o'ziga jalb qilish. O'ziga jalb qilgandan keyin sekin-sekin shu kuladi, yaxshi gapiradi. Keyin sekin-sekin uje ularning g'oyasiga singib ketadi. Uning g'oyasi bilan eshituvchining g'oyasi bir bo'lib ketadi. Sof islom dinini niqob qilib o'zi yomonlashib o'tadi. Jihod deydi yoki hijrat deydi. Aylanma yo'llar orqali Suriya davlatiga o'tdik. Ya'ni chegarani buzib. Keyin bizani tarqib va jihod terroristik tashkilotiga olib bordi. Ya'ni qarorgohiga ulandi. Ya'ni bir oy shar'iy tayyorgarlik bo'ldi. Ya'ni birinchi islom dinini o'rgatib turib, namoz o'qish, Qur'on o'qish, hadis o'qish,
o'sha 10 kun o'rgatgandan keyin 20 kunini xalifalik qurish, jihod qilish, hijrat qilish, hukm qilish, mashaqa ta'limlarni berib, o'sha yerda jangda o'lib ketgan bolalarni kiyimini berar, yuvib-yuvib kiyib olasizlar deb. O'sha bu ta'limlarni olib bo'lgandan keyin bo'ldi, u bola o'sha man qurtga aylanadi. Ya'ni bor falon joyga borib portlab yoki falonchini o'ldirdisa bo'ldi, o'sha qaytmaydi. Kerak bo'lsa o'zini o'zi ham portlatib oladi. Aslida konditsioner ustasi bo'lib ishlagan Hasan ijtimoiy tarmoqlar orqali buzg'unchi g'oyalarga asoslangan video materiallarni ko'rib, turli yolg'on gap-so'zlarga ishonib, Suriya davlatiga ketishni maqsad qiladi. Xorijga chiqishga chipta olish uchun hatto konditsioner ta'mirlash uchun foydalaniladigan asbob-uskunalarni ham sotib yuboradi. Chegarani buzib o'tgan paytimda qalbimda bir nido paydo bo'ldi, xato qildim. Qalbimga quloq solardim-da. Eshitganimda men bir ish qilaman, men bir ish qil deydi. Ha, insonda bo'ladi-ku. Birinchi O'zbekistonda samolyotga chiqqan paytimda Turkiyaga uchish uchun. O'shanda bu nido eshitildi. Xato qildim. Keyin ikkinchi bor chegarani buzib o'tganimda. Bo'ldi. Shundan keyin qalbim bilan gaplashmay qo'ydim. Yanvar oyida 40 kunlik ribot chegara xizmatiga olib ketdi. U ham majburiy ekan. Xovon sariyasi, ya'ni minemyot guruhiga qabul qilindi. Bittasi bizni Turkiyaning odamimiz deydi, bittasi Amerikaning odamimiz deydi. Hammasini gap har xil. Shu paytdan ha, tushundim. Ya'ni nega bermayapti bular pasportni? Agar bular sof islom dinini ta'qib qilayotgan bo'lsa, islom dinida majburlash yo'q. Ma'lumotsizligini ta'kidlayapti. Biz hayronmiz bolalar bilan. Bunaqa narsa yo'q. Bunaqa o'tmadi. Ya'ni och qolib ketgan kunlarimiz ham bo'lgan. O'sha tayyorgarlik o'tayotgan paytda uje qaytish fikri bor O'zbekistonga, lekin qo'rqdim o'sha paytda O'zbekistonga qaytishga. Vaqt o'tgan sari Hasan aldanganligini tushunib yetadi. Yashash sharoitining og'irligi, ijtimoiy tarmoqlarda targ'ib qilingan sof islomiy hayot, yaxshi yashash sharoiti kabilar aslida sarob ekanligini anglab yetgan Tohirjonov Suriya davlatidan Turkiyaga qochib o'tishga majbur bo'ladi. Sharoit og'ir. Qishda gaz yo'q, svet yo'q. O'tin yoqdik, ko'mir yoqdik. Hozir o'tin bilan ko'mir tugab qolgan paytlar ham bo'ldi. Ramazondan kelgan uje bizni chiqib ketamiz Turkiyaga deganimizdan keyin ularning asl basharasini ko'rdik. Xuddi bir uyga begana hayvon kirib qolsa, bo'ynidan ko'tarib uloqtab tashlaydi ko'chaga. Yelkamizdan ko'tarib, ana ko'cha xolagan yana qilinglar. Qayda borishdi. Ya'ni pulimiz yo'q, oziq-ovqat yo'q, yeb-ichar yo'q, haydashdi ko'chaga. Bor ana ket, qayerga ketsang. Xuddi bir o'zimni quldek his qildim o'sha yerda. Hozirda Hasan Tohirjonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasining tegishli qonunlariga binoan sud tomonidan ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini tinglash maqsadida Yangi hayot tumanida sayyor qabul o'tkazdi. Qabul jarayonida tuman hokimligi, prokuratura, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va soliq bo'limi boshliqlari hamda boshqa mutasaddi rahbarlar ham ishtirok etdi. Fuqarolar murojaatlarining 15 tasi tibbiy xizmat yuzasidan, 14 tasi moddiy yordam ko'rsatish yo'nalishida bo'ldi. Jumladan bolaligidan nogiron, hozirda tibbiy yordamga muhtoj fuqarolardan biri Zulfiyaxon Erdipovaga salomatligini tiklab, tibbiyot muassasasida davolanish uchun sektor tomonidan moddiy yordam ajratildi. Sertifikat mahalla faoli Zulfiyaxonning yon qo'shnisi Dilnoza Usmonovaga topshirildi. Gulshanobod mahallasida istiqomat qilaman. Uyboshiman, 72 domda. Erdipov va Zulfiyaxonni bolalikdan nogironligi tufayli 15 millionlik sertifikat ajratildi davolanish uchun. Ular ayrim sabablarga ko'ra kelisha olmadi. Chunki kasal bir joyda yotadilar. Shuning uchun o'rin bosar bo'lib men keldim. Ota-onasi nomidan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.
Qabul davomida yangi ish boshlagan tadbirkorlar ham chetda qolmadi. O'z biznesini yanada rivojlantirish va kengaytirish maqsadida ko'mak so'ragan fuqarolardan biri Venera Tursunovaga davlat subsidiyasi asosida tikuv sexida foydalanish uchun maxsus dastgohlar taqdim etildi. Men o'zim tadbirkorman. 22 yilda ayollar daftariga kiritilganman. Mana ish faoliyatimni kengaytirish uchun men ulardan yordam so'raganman. Avvalambor prezidentimizga rahmat, bizga subsidiya ajratib berib, mana hokim yordamchilari bilan birgalikda ular yordam berishdi. Minnatdorman. Bugungi sayyor qabulimizdagi sektor rahbarlariga ham rahmat. Uchrashuv davomida 6 nafar yosh fuqaroga o'zini o'zi band qilishi uchun noutbuk, 3 nafariga mototkultivator, turli maishiy texnikalar va oshxona jihozlari topshirildi. 2 nafar yoshga safarbarlik chaqiruv rezervi xizmat badali uchun pullar ajratilganligi haqida va 3 nafariga oliy o'quv yurti kontraktini to'lashda subsidiya ajratilganligi xususida sertifikatlar topshirildi. Men Toshkent davlat texnika universitetini bitirganman, elektronika avtomatik fakultetini. Menga sertifikat berildi safarbarlik to'g'risida. Rahmat hammaga. Bu sertifikatni olib harbiy xizmatga borib, bir oylik xizmatni o'tab, vatanimiz uchun xizmat qilishga tayyorman. Bundan bir necha oy avval o'tkazilgan sayyor qabulda karate bo'yicha sport ustasi Zilola Jo'rayeva Bulgariyada bo'lib o'tgan yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatiga borish uchun moddiy mablag' so'rab bosh boshqarma boshlig'iga murojaat qilgan edi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida o'shanda yosh sportchiga yordam ko'rsatilgan edi. Zilola bu galgi qabulda ham qatnashib, amaliy yordamning samarasi va erishgan yutuqlari bilan o'rtoqlashdi. Men Bulgariyaga Varna shahriga borib, musobaqada etta jahon chempionatida hakamlik qilib keldim. Eng namunali hakam nominatsiyasini qo'lga kiritdim. Shu bilan birga 3 nafar probatsiya hisobida turgan fuqarolar ularga tayinlangan jazodan to'g'ri xulosa chiqarganliklarini ma'lum qilib, jazodan muddatidan oldin ozod qilishni so'rab murojaat qildi. Ularning murojaati asosida shu joyning o'zida sayyor sud tashkillashtirildi va ushbu shaxslarning masalasi ijobiy hal etildi. Pushaymonman shu qilgan ishlarimga yordam berishdi. Kechirishdi. To'g'ri yo'lda yurishga ota-onamizni baxtiga 2 yil berilgan, 8 oyni o'tkazganman, 1 yil 4 oyini ana kechirib yubordilar hozir. Xursandman, juda ham xursandman. O'ylanmoq oldiga borib, bemalol endi rahmat shu katta. Shu kuni Yangihayot tumanida o'tkazilgan sayyor qabulga kelgan 72 fuqaroning murojaati to'liq va xolisona o'rganilib, 5 nafar murojaatchiga joyida huquqiy tushuntirishlar berildi. 55 ta murojaat joyida hal etilgan bo'lsa, ko'rib chiqish uchun qabul qilingan 12 ta murojaat alohida nazoratga olindi. Bu kabi uchrashuvlar shaharning barcha tumanlarida o'tkazilmoqda. Samarqandda harakatlanishning ham o'z qonun qoidalari bor. Hozirgi reportajimiz shu mavzuda bo'lib, sizni ham xushyor qiladi degan umiddamiz. Shahrimiz ko'chalarida shunday elektr samarqandlarda harakatlanayotgan fuqarolarimizga duch kelgansiz. Albatta bu turdagi sayohat yaxshi, lekin bunday elektr samarqandlarda yurishni ham o'z qonun qoidalari bor. Elektrosamokatlar qulay va ekologiyaga zararsiz transport turi bo'lgani uchun odamlar orasida tobora ommalashib bormoqda. Tirbandliklar yuzaga kelgan vaqtda ham ko'pchilik bu turdagi samokatlardan uzoqni yaqin qilishda foydalanmoqda. Ammo shuni unutmaslik kerakki, yo'lga chiqqan har bir inson harakat ishtirokchisi hisoblanadi. O'zi va boshqalarni hurmat qilib, qonun-qoidalarga amal qilish turli xildagi baxtsiz hodisalarni oldini oladi. Afsus so'nggi kunlarda elektr samokatlar bilan bog'liq turli ko'ngilsiz, baxtsiz hodisalar uchrab turibdi. Bunga sabab esa yo'lning qatnov qismidan yurish, chorrahadan o'tayotganda haydab o'tish, bir kishidan ortiq holda elektr samokatda uchish, samokatni ochiq holda duch kelgan yerga tashlab ketish, qolgan yo'l harakat ishtirokchilariga xalaqit qilishdir. Joylarda mas'ul xodimlar samokatlarda harakatlanish ehtiyot choralarini fuqarolarga eslatib o'tdilar. Ba'zi fuqarolar qo'pol tarzda qoidabuzarlik sodir etib, faqat o'zining hayotini xavfga solayotgani yo'q, balki bu tartibsizliklari oqibatida haydovchilarning ham harakatlanishiga xalaqit qilmoqda. Ikkitadan minib olishadi. U shofirlarga juda xavfli, urarsa xudo ko'rsmasin shofirlar bo'ladi. Buni bir kamaytirish kerak endi. Kamaytirish kerak desam, ancha arzonligi bor deyishyapti. Xohlagan joydan chiqib kelsa, va shofir bechara ham tormozni xohlagan payti bosa olmaydi-yu, texnika bu, ishlashi bor, ishlamasligi bor. Samokatlarda harakatlanayotgan ayrim fuqarolar piyodalar yurish yo'lakchasida ham qo'pol qoidabuzarliklar sodir etishmoqda. Ular tezlikni oshirib, boshqa fuqarolarning xavfsizligiga daxl solmoqda. O'zini xavfsizligini ham o'ylamaydi. O'shanga ko'p mashina yo'llarda muammo tug'diryapti bu narsa.
Kozuna şu velosiped yollarda yürüse yaxşı bulardı. Rova yakalı puanlardı. Yaşlısın, katta yol geçiş bitkadı bilmezsen şu yürüp yetip alışadı. Müşapayetlerde halak veredilir. Hurmatli fuqarolar, yo'llarda bir-birimizni hurmat qilgan holda harakatlanaylik. Oddiy qoidalarga amal qilish jiddiy muammolarga yo'l qo'yishni oldini oladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.